Kredit Axborot Tahlili Markazi portalida fuqarolar tomonidan o'ziga o'zi kredit olishni taqiqlash amaliyoti joriy qilindi. Qayd etilishicha, bu orqali o'zgalar nomiga kredit oluvchi kiber jinoyatchilardan himoyalanish mumkin. Xizmatdan foydalanish uchun Kredit Axborot Tahlili Markazi portaliga kirish va avtorizatsiyadan o'tish lozim. So'ngra SMS xabar funksiyasini yoqish talab etiladi. Shundan so'ng Friz xizmatini ishga tushirish kerak. Mazkur xizmat yoqib qo'yilsa, hech kim fuqaroning kredit tarixi bilan bog'liq ma'lumotlarni ola olmaydi. Natijada kredit tashkilotlari fuqaroning kredit tarixini onlayn o'rgana olmaydi va kredit ajratish imkonsiz bo'lib qoladi. Qayd etilishicha, xizmat 2025 yil 1 yanvarga qadar bepul ko'rsatiladi. Xizmatni o'chirish ham mumkin, bunda onlayn kredit olish imkoniyati tiklanadi.